Afg'onistonning Juzjon viloyati Darzob tumani 2016-2018 yillarda DoIsh, ya'ni Islomiy davlat guruhi nazoratida bo'lgan. O'sha yillar sobiq hukumat va toliblar bilan to'qnashgan DoIsh turli jinoyatlarga qo'l urgan. Darzob bu guruhning o'chog'iga aylangan edi. Guruh tarkibida bir qancha xorijiy jangarilar ham mavjud bo'lgan. Xususan O'zbekiston Islomiy harakatining o'nlab a'zolari Darzob tumanidagi janglarda ancha faol qatnashgan. Guruhning maxsus jallodlari ham bo'lgan. DoIsh yetkazgan zarar shuncha jiddiki, oradan 5 yil o'tib, odamlar hanuz oyoqqa tura olgani yo'q. Shibirg'ondan 120 km narida joylashgan Darzob 4-5 soatlik yo'l. Qatnov uchun eski jeep mashinalaridan foydalaniladi. İşte maksat yaxshi, avvalgide emas maksat. Avvalgide 500 DoIsh bor edi, pullar ko'p, ma'lumki iqtisodi yaxshi edi, vaziyat yaxshi edi. Bizlarga ham qorbor yaxshi edi. Barpilanki bor shu iqtisod mardum ham zayib bexilma zadem qorbizga bexilma orat degan. Darzob soy hudud bo'lgani uchun bu yerda tez-tez suv toshqinlari ro'y beradi. Buni to'xtatish imkoniyati mavjud emas. Yilning aksar oylarida ichimlik suv yetishmaydi va uni topish mushkul. Suv yo'q, mana 500 mana shu jazda keldi, mana shunchagina suv bor injiler soyim, buni ham zurolla mana bu joylarga bog'lab kiradi, muncha aytasi bor. Bermaydi, ishkani suv topilmaydi, ne joy bor, ne gap bor, ne suv bor. Mana shu daima qishloqlarga issiq bo'ldi. Bir hafta suv bir mushkulat, ariqlar taqirdab sardaraga suv qaytdi. So'nggi 20 yilda mamlakatning turli hududlarida yuzlab maktablar qurilgan bo'lsa-da, Darzobda o'quvchilar ta'lim olish imkoniyatidan mahrum. Mesela maktabda biz har joyga masjidlarga o'qitamiz. Mushkulatlar nihoyat darajada ko'p, ma'lumlar bir joyga jam bo'lmaymiz. Ma'lum bir joyga jam bo'lsa, shogirdim bir zot undan mustafid bo'ladi. Ayni holda shifokorlar va tibbiy markazlar soni juda oz. Mariz branta mariz bo'lib qolsa, yo'mila hisobdan bo'lsin. Imkonot shifoxona ham bir shifoxona bor, shifoxonaga ham imkonot ko'p kam. Shoyat ko'p bo'lsa 2 doktor yoki 3 doktor izofa emas, kim mutaxassislar bexikam. Majbur mukallaf ki shifoxonaga borsa, shifoxonaga borguncha mariz behojizoq jiddiroq bo'lsa, o'sha yerga yo'lga talab bo'lib qoladi. Agar jiddiroq bo'lmasa, o'sha yerga yetib qoladi. Dehqonchilik va chorvachilik bilan mashg'ul xalq surunkali qurg'oqchilikdan aziyat chekmoqda. Ishsizlik va qashshoqlik keng tarqalgan. Mashruvat mardumi Darzob ko'proq bular dehqonchilikka yoki chorvadorlikka mashrubdirlar. Agar il yaxshi kelsa bular yaxshi, lekin o'shanda ham bular o'sha masraflarini to'ldirmaydi, chunki bir korrigar, bir ishchi 500 gacha ketadi. Agar bular mana bunda xushtalik kelsa, mana shu men aksar sarus keladi, oldimga shurga murojaat qiladilar, dod deydilar. Hatto bizlar masalan sevkan tuxmimizni ololmaymiz deydilar. Afg'oniston shimolidagi Darzob tumanida asosan o'zbeklar istiqomat qiladi. Saripul va Faryob viloyatlari bilan chegaradosh. Abdulbasir Ilg'or, Amerika ovozi uchun.